Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Yildoshov. Bugungi videomiz Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston mol bozoridan. Bu videomiz xunajinlar narxlarini so'rab o'tganmiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa albatta like bosib qo'yinglar, do'stlaringizga ham videoni podlisa chaqirishlarini so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsalar, podpisatsiya degan tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalar, sizlarga har bitta videolarimiz borib turadi. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 22 iyul 2021 yil. Qani bo'lsa videoni boshladik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana xunajin bozori boshlab oldik. Bu xunajinlarni 2.5 dan bozor, 24 dan bozor pul berayotgan, 2 million 400 000-2.5 milliongacha bozor pul beryapti, sotishmayotgan. Yoshlari endi 5 oylik yozovdi xunajinlar. Qo'ylari ham 80 ga yaqin chiqadi. 2.5 o'rtadagi 25.5, 2.300 bozor pul beryapti. Hozirga olishyapti. Hozir olyapmiz, ishlayapti. Ularda ham yoshlar shunaqa 5 oylik atrofida xunajinlar. Qo'ylari 80 ga yaqin chiqadi. 2.300, bunisiga 2.5 million, 2.550 million gacha bozor pul beryapti ekan. Navbatdagi xunajinlarimiz kattasiga 34, kichinasiga 3 million bozor pul berayapti ekan. Kichina xunajinga 3 million, bunga 33 million 400 bozor pul berayapti. 3 million 400, 3 million bozor pul berayapti. Narigisiga kichinasi 3 million berayapti ekan. Kichinasini bo'ylari 75 atrofida chiqadi. 2 oylik atrofida xunajin, 6 oylik atrofida chiqadi. Navbatdagi xunajinimiz 2 million 700 bozor pul beryapti, sotishmayaptiku. Endi bet shovqinligicha juda kechroq kiramiz. Shunda ham mana oz bo'lsa ham shovqini kuchliroq degan xunajin bozori. Xunajin bozori shovqin ko'proq bo'ladi. 2 million 700 bozor pul beryaptiku. Yoshlar 5-6 oylik xunajin, bo'yi ham 80 atrofida chiqadi. Navbatdagi xunajinimiz 2 million 800 olishibdi bu xunajinni. Yoshlari 6 oylik atrofida chiqadi. Hozir baraka bari paylashyapti. Navbatdagi xunajinimiz 4.5 million bo'lib aytilyapti. Endi savdosi aniq bo'lmadi hali beri. Endi ajrashibdi bol inasidan. 4.5 million bo'lib aytilyapti xunajinga. Yoshlari 3 oylik atrofida xunajin, bo'yi ham 80 atrofida chiqadi. 4.5 million bozor pul berdi. Navbatdagi xunajinlarimiz 4.5 milliondan bo'lib aytilyapti. Yoshlari 7 oylik, 6 oylik atrofidagi xunajinlar. Bozor qanchadan berdi endi bularga? 4 milliondan. 4 milliondan bozor pul beryapti, sotishmayapti ekan. Ishakalar sizlarda ekan. 4 milliondan bozor pul beryapti. Yoshlari shunaqa, bo'ylari ham 85-90 atrofida chiqadi. Ishakalar olib. Ishakalar sizlarda ekan. To'q 476-29-39-91 aloqaga chiqasizlar. Doim bo'ladi akalarda ham. Shu xunajinlarimiz 4.5 milliondan olishdi, mana apchi ketishyapti. Endi ketishyapti ham ko'rib qoldik. 4.5 dan ishlash realni bir xil ekan emas. 4.5 mana shu tarlaqcha qimmatroq bo'lsa kerak. Navbatdagi xunajinimiz 4 million 700 bozor pul beryapti, sotilmayaptiki. Yoshlar endi 1 yoshga yaqin xunajinlar. 1 yoshga yaqin. 47 bozor pul beryapti ekan. Bo'ylari ham 1.10 atrofida chiqib qoladi. Navbatdagi xunajinimiz 4 million 800 bozor pul beryapti, sotilmayaptiki, sotishmayapti. Yoshlari endi 1 yoshdan o'tgan xunajin, ana shu 1 yosh atrofidagi xunajin. Bo'ylari ham 1.15 atrofida chiqadi. 4 million 800 bozor pul beryapti ekan. Bunisi 44, narigisi 1.5 bozor pul beryapti, sotishmayapti. 44, narigisi 1.5 deyilyapti. Yoshlari 1 yosh atrofidagi xunajinlar.
Qo'ylari ham 1 metrdan ozgina oshiroq chiqar. Buni soz. Hali sarvoy. Nechiroq ekan? Nechta semizroq ekan? Nechta semizroq ekan? 1 kan 5 bo'ladi bu yerda. Navbatdagi xonajimiz savdosi bo'lyapti. 5 million 100 berishyapti bu xonajinga. Yoshlar 1 yoshda atrofidagi xonajin, bo'ylari ham 1.15 atrofida chiqadi. 51. Pattasini o'zim olib ketaman deb so'rashyapti. Sotilib qolsa sotilganlar qatoriga qo'shib qo'yamiz. Sotilar rangi o'xshab ketdi. 5 million 100 berishyapti hozir. Navbatdagi xonajimiz savdosi bo'lyapti. Xonajimda ham 5 million 50 ming bozor pul beryapti. Xonajinga yoshlar 1 yoshdan o'tgan shved xonaj. Savaydikimi? Savaydi, shved deyilyapti. 50 ming so'm, 5 million 50 ming bozor pul beryapti. Bo'ylari 1.20. 1.20 atrofida chiqadi. Bozorlar narxlarini bilgan keldi. 700 ming bo'lib aytilyapti, 650 ming. 600 mingdan qilib berasiz. 650 ming bo'lish. Elangan, toza. Tozasi deyilyapti, nomerlar telefon qilib olasizlar. Qo'za bo'chaq. Qaygacha dastavkasi bor endi ichrashib turdi. Anjom, vodiy bo'yicha. Anjom, Anjom viloyati bo'yicha. Anjom viloyati bo'yicha shu nomerga aloqa qilsalaring. 650 mingdan deyilyapti. Kilosi necha kilo chiqadi? 200 kilo yarmidan chiqadi. 300 kilo yarmidan. Elangan tozada. Tozasi deyilyapti. Chigiti ham bor ekan. Hammasini deyarli. Telefon qilaverasizlar. Hozirgi nomerga ko'rsatilgan nomerga aloqa qilsalaring. Anjom viloyati bo'yicha dastavkasi bor. Biz narxini bilgan keldikmiz, so'ragan bilasizlarimiz bor edi. Tog'am ushlab turgan makka maydalangan 4 ming sotilyapti. 4 ming, uni ham 4 ming deyilyapti. 4 ming nima qolgan ekan, so'raymiz. Qora juvari bor ekan, uni ham so'rab ko'ramiz. Qora juvari necha pul? Qora juvari necha pul? Sudan ekan. 10 ming ekan sudan. Bularchi? 4 ming. Bularchi? 4.5 ming, 5.5 ming. 3.5 ming. 3.5 ming mi bu? Bu bo'lsa 4 ming. 3.700 4 ming. Ha, 3.700 4 ming. 3.700 ekan bu 4 ming. Budochi? Budo nechi bu? 2.800 qilib beraman. Ko'p olgangachi? Ko'p olganga. Endi telefon qilishadi, nima bo'lsa siz? Nimaga bo'lsa 2.600 qilib berasizmi? Bo'ldi, 2.600 qilib beramiz deyapti. Tonnaga deyilyapti, nomerni olib olamiz. Nomerni aytib keting, ish qilyapti. Nomerni aytib. 93. 93-li. 213. 9707. 9707 dedi. Hozir nomerga aloqa qilib qo'ysa, bu necha mingdan sotilyapti? Kilo. 10 ming ichki kilomi bu? 3 ming so'm. 3 ming so'm ekan bu. Ana narxlarni aytib o'tdik. Telefon qilib gaplashaverasizlar. O'no, zarabilgizdan beringiz. Makkalarni ham so'rab qo'yamiz hozir. Bu necha pul ekan? 4 ming so'm. Buchi? 4 ming. 4 ming. Buni arzon necha pul dedingiz? 4 ming so'm. Shuning uchun. Mana arzon ham bo'ladi. Ha, bu arzonmi? Buni arzon. Buni nimasi bordi buni? Nimasi bor? Bittasi bor. Narxini bilasiz. Ha, unda yo'qmi? 4 mingdan deyilyapti, bunisi bittalari bor deyilyapti. Hozirgi nomerga aloqa qilib ko'rasizlar. Limon qilib, budoy kerak bo'lsa, so'raganlar bordi, budoy. Ko'p olganga makkani topib beraverasizlar, arzon qilib. Ha? Bo'laveradi. Makka, makka ham bo'laveradi, telefon qilaverasizlar. Bozorimizni ham tugatdik, keyingi videomizni olaversa, qo'ylar narxi bo'ladi. Sekin qo'ylar narxi bilamiz, keyingi videoga yetib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimizga, tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz. Keyingi videomizni olaversa, qo'ylar bo'ladi. Sotilganlarga qo'y ichida narxni va narxini aytib ketamiz.